Don filmi to'g'risida bir qator faktlarni keltirib o'tamiz. Jangari thriller yo'nalishidagi film bo'lib, 2006-yil 20-oktyabrda ishlab chiqarilgan. Don ta'qib yana boshlanadi filmi 1978-yilda chiqqan. Amitabh Bachchan ishtirokidagi shu nomdagi filmning zamonaviy versiyasi. Mumbai, Singapur, Parij va Malayziyada suratga olingan. Premyera Diwali bayramiga to'g'ri kelgan. Kinokartina kassada Jonginam filmi bilan raqobatlashgan. 2006-yilning eng yuqori daromad keltirgan 5-chi hind filmiga aylangan. Xalqaro fantastik filmlar festivalida eng yaxshi Osiyo filmi nominatsiyasida g'olib chiqqan. 52-chi film farey marosimida 9 nominatsiyani olgan. Jumladan eng yaxshi film, eng yaxshi aktyor va hokazo. Film chiqishidan oldin 80 betlik komiks nashr etilgan va uning nusxalari chiptalar bilan birga multiplexlarda bepul berilgan. Xon Chopra va Rampal Shaolin ibodatxonasi mutaxassisi tomonidan keng qamrovli jang san'atlari bo'yicha mashg'ulotlardan o'tganlar. Yeh Meradil qo'shig'i Faraxxon tomonidan saxtalashtirilgan. Dunyo bo'ylab 13 million dollardan ortiq mablag' to'plagan va blokbaster deb e'lon qilingan. Rejissyor Farxon Axtar Don va Vijaypal obraziga dastlab do'sti Ritik Roshanni olmoqchi bo'ladi. Biroq keyinchalik fikri o'zgarib, Shohruxxonni taklif qiladi. Akshay Kumarning rad javobidan so'ng 2 darajali Jasjit Ahuja rolini Arjun Rampal o'ynaydi. Roma Bhagat rolida Priyanka Chopra. Bu uning dastlabki jangovar obrazi edi. Boman Ironi, Isha Koppikar, Rajesh Khattar, Om Puri va boshqalar yordamchi rollarga ega.